Assalomu alaykum o'zbekiston 24 to'rt teleradio kanali o'z dasturlarini davom ettiradi tadbirkorlar kuni arafasida o'zbekiston respublikasi prezidentining tadbirkorlar bilan ochiq muloqot o'tkazishi yaxshi an'anaga aylandi bu yilgi uchrashuv 20 avgust kuni nukus shahrida bo'lib o'tdi muloqotda yurtimizning barcha hududlaridan 300 ga yaqin tadbirkor va investorlar ishtirok etdi shuningdek muloqotda xorijda biznesini yo'lga qo'ygan yana 40 qirqdan ziyod vatandoshlarimiz qatnashdilar hududiy studiyalardan 3000 ga yaqin biznes vakillari ham ishtirok etishdi muloqot chog'ida tadbirkorlar davlatimiz rahbariga o'zlarini qiziqtirgan savollarni berishdi biznesni yanada rivojlantirish borasidagi o'z qarashlari bilan o'rtoqlashishdi o'z navbatida prezident tadbirkorlikni qo'llab quvvatlash chora tadbirlari tadbirkorlik subyektlarining munosib faoliyat ko'rsatishi uchun sharoit yaratish bo'yicha davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlari haqida ma'lumot berdi bugungi muloqotimiz mavzusi ham prezidentning tadbirkorlar bilan uchrashuviga bag'ishlanadi dastlab studiyaga taklif etilgan ekspertlar bilan sizlarni tanishtirib o'taman bekmirza eshmirzayev oliy majlis qonunchilik palatasi deputati milliy tiklanish demokratik partiyasi fraksiyasi a'zosi sherzod saidov biznes ombudsman devoni bosh inspektori sarkor isonboyev tadbirkor hurmatli ekspertlar studiyamizga xush kelibsiz muhokama qiladigan sizning fikr mulohazalaringiz bildiriladigan mavzuimiz juda ham dolzarb bilamizki iqtisodiyotni liberallashtirish biznes va tadbirkorlikni rivojlantirish uchun shart sharoitlar yaratish xalq farovonligini oshirish sohasidagi islohotlarning ajralmas qismi hisoblanadi shu bois ham davlat rahbari darajasida tadbirkorlikni qo'llab quvvatlashga e'tibor qaratilyapti o'tgan yillar davomida sohada qanday o'zgarishlar ro'y berdi va bu o'zgarishlardan yangiliklardan tadbirkorlarimiz qanchalik foydalanishyapti bugun ularning faoliyatida ularning tajribasida qanday bir yangiliklar o'zgarishlar amaliyotga tatbiq etadigan ularni faoliyatini kengaytiradigan bir omillar bor marhamat o'tgan davr mobaynida tadbirkorlik subyektlariga judayam ko'p imkoniyatlar va ularga imtiyozlar berib borilmoqda bu davlatimiz rahbarini mazkur uchrashuvi bu an'anaga aylangan to'rtinchi uchrashuv bungacha uchta uchrashuv bo'lib o'tgan va ushbu uchrashuvlarda tadbirkorlik subyektlari tomonidan ko'tarilgan muammolarni yechimi e, ularni bartaraf etilishi bo'yicha tegishli mutasaddi rahbar vazirlik va idoralarga tegishli topshiriqlar berilgan tadbirkorlik subyektlariga e, berilgan imtiyozlarni sanab o'tadigan bo'lsak e, shbu soliq ma'murchiligi sohasida yer e, ajratish borasida bank kredit ya'ni moliyalashtirish borasida hamda ularni huquqiy himoyasini ta'minlash borasida juda judayam ko'p imtiyozli preferensiyalar berilgan ulardan endi ko'pini sanab o'tishimiz mumkin ulardan yaqqol biri masalan o'tgan yilda berilgan topshiriqlar bo'yicha qo'shimcha qiymat solig'ini o'n ikki foizgacha pasaytirilishi yerlarni auksionga chiqarilishi o'sha yaylov sug'orilmaydigan yerlarni o'sha hukumat komissiyasi un tomonidan uni toifasini o'zgartirib auksion savdolariga chiqarilishda yengilliklar berilishi keyin o'sha moliyaviy resurslardan foydalanishda tadbirkorlik subyektlariga subsidiyalar ularni o'sha eksportni amalga oshirganda Iı, ma'lum bir qismini ya'ni logistikani e, sarflangan pulni ma'lum bir qismini davlat tomonidan qaytarib berilishi tadbirkorlarni juda yam mamnun qilgan shundan ko'rib turibmizki bu ochiq muloqotda ham tayyorgarlik boshqalarga qaraganda juda boshqacha bo'ldi ya'ni tadbirkorlar ko'proq tizimli muammolarni ko'tarishni boshladi ya'ni bitta o'zlarini individual muammolari emas tizimli qaysi sohani yanada rivojlantirish kerak qaysi sohaga ko'proq o'sha e'tibor kerakligi to'g'risida o'zlarini fikr mulohazalarini bildirdi tadbirkor taklif qilganmiz sarkor aka siz tadbirkorsiz sizni hayotingizda sizni faoliyatingizda qanday o'zgarishlar keyingi yillarda ro'y beryapti o'ylaymizki bu muloqotdan qanday siz xulosa chiqardingiz siz qanday takliflar bilan ishtirok etdingiz marhamat albatta bu muloqot ochiq muloqot tadbirkorlar uchun avvalambor bayram bo'ladi har bir tadbirkor borki bu kunni bir yil davomida kutadi biza ham tadbirkor sifatida bilamiz kutamiz albatta doim bir ıı, prezidentimiz tomonidan tadbirkorlarga tuffa sifatida har xil yangiliklar qulayliklarni e'lon qiladilar endi bu o'sha kun bo'ladi mana bu yil to'rtinchi navbatdagisi bir chiroyli bir ko'rkam qoraqalpog'iston respublikasining nukus shahrida bo'lib o'tdi avvalambor mana eng yirik yirik korxonalar bordi ba'zilari nukusga bormaganlar ham bo'lgan ekan borib u yerga bir qiziqishlar bildirib ko'rib u yerda rivojlanishlarni ko'rib bir xursand bo'lib juda bir do'stona mehmondo'st xalq bilan bir yaxshi suhbatlar ham bo'lib o'tdi undan tashqari endi bu tadbir davomida albatta oldindan mana bizani savdo sanoat palatasi prezidentimiz huzurida tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha jamoatchilik kengashi bor shuni a'zosi sifatida yil davomida prezidentimiz tomonidan boshlab mana hukumatimiz bosh vazirimiz bo'ladimi hokimlar bo'ladimi vazirliklar mana ombudsmanni bilamiz oliy majlis bular doimo bevosita suhbatlar bo'lib o'tadi bu nafaqat respublika miqyosida emas o'sha viloyatlar tumanlarda har bir hokim bo'ladimi tadbirkorlar bilan uchrashuv o'tkazib endi albatta tizimli katta katta muammolar olib chiqiladi u yerda endi tadbirkorlar o'zini dardini ham individual muammolar ham bo'ladi minglab unaqa muammolar joyida hal bo'lib ketadi ya'ni bu kunni hamma kutadi va mana bu safar to'rt besh xil juda bir chiroyli yo'nalishda bo'ldi yangiliklar bo'ldi avvalambor biznesni birinchi kerak bo'lgan moliya resurslari moliya resurslarini yana ham kengroq kerak bo'lsa hali hech ham tadbirkorlik qilmoq qilmagan endi qilmoqchi bo'lgan bir yosh yigit qizlar bo'ladimi o'zbekiston fuqarosi bo'ladimi unga kerak bo'lsa mana mikro moliya tizimi bor <laughs> shu yo'nalishda ham juda katta bir yangiliklar berdilar ya'ni bularni ko'paytirib unga bo'lgan yoshlarni xalqimizni songina olib ishlata bilib bir o'zini biznesini tashkil qilish deyildi bizani sohamizga atsak to'g'risi bir yetti sakkiz yil oldin ham biza juda bir qo'rqardikda bir mutaxamdek chet el hamkorlarini oldida yurardik o'zimizni majburiyatimizni vaqtida bajara olmasdik o'sha konvertatsiya muammosi bormi boshqa turli xil dunyoda xalqaro moliya tizimida har xil instrumentlar ko'p ko'pda foydalanaolmasdik bir tilimiz qisuv bo'lardi undan tashqari bilasiz tadbirkorlikga juda katta bosimlar bo'lardi bir tadbirkor bechora bir yangi moshina olib minishga qo'rqib turardida endi umuman oxirgi olti yetti yilni oladigan bo'lsak tubdan o'zgarishlar bo'lib ketdida mana bugungi kunda bizani korxona misolida aytadigan de bo'lsak besh barobar eksportimiz kengaydi ko'paydi misol uchun biza masalan bir million ham qilolmasdik hozir mana yetti sakkiz millionga qarab hamma qo'shni mamlakatlar bilan mazza qilib borib kelib eksportimizni amalga oshirib yuribmiz bugungi kunda chet elga boradigan bo'lsak hamma toshkentda o'zbekistonda yengilliklar haqida voy mana bunaqa joy ochilibdimi bunaqa joy bo'libdimi ya'ni biza xursand bo'lamiz o'zimiz ham ko'p mamlakat bilan hamkorlik qilamiz bugungi kunda masalan turkiya xitoy xalq respublikasi germaniya ular investorlar biza bilan birga ishlashga katta pul tashlashga tayyor bo'lib turibdi ya'ni bizani sohamizda yana yangiliklar qilishga yangi loyihalarni amalga oshirishga eksportimiz mana bir necha barobarga ko'payib bugungi kunda bilasizlar dorini tibbiyot mahsulotlarini eksport qilish oson emas u mamlakatga borib uni ro'yxatdan o'lib bugungi kunda biza o'nga yaqin mamlakat bilan o'sha arab mamlakatidan tortib qo'shni mamlakatlar bilan o'sha yevropa şey, e, mamlakatlarigacha chiqyapmiz xalqaro talablarga javob berishi kerak avvalo albatta bu nimaga bu, bu bugungi kunda mahsulotimiz jahon talabiga javob beradi u uchun sharoitlar yaratib berildi mana olinglar mana bunaqa standartlar mana sizlarga moliyaviy resurs mana sizlarga chegaralarni ochib berdik mana sizlarga konvertatsiya mana sizlarga faktoring mana sizlarga faqat shu bizadan olib ularni foydalanib yanaham kengaytirish qolyapti bo'lgan tadbirda ham yangi o'sha xalqaro moliya instrumentlari faktoring bo'ladimi boshqa imtiyozli bo'ladimi imtiyozlar qanaqa ma'noda bugungi kunda o'zbekiston uh, jahon savdo tashkilotiga qarab ketyaptimi teng huquqli bir xil raqobat bozorini shakllantirish imkoniyatlar bu katta gapda tadbirkorga hamma bir xil bo'lib raqobatbardosh oldin kimdir bir qanaqadir e, imtiyozli bo'lganlarni hozir bir xillarni de, nima deydi sahnada hamma bir xil bo'lsin deydi bozor bu juda to'g'ri yo'nalish va bizni bugun mana nafaqat o'zbekistonda chet elda ham yetakchi mamlakatlar bilan bemalol raqobatlashib o'sha bozorlarga kirib bordik rahmat javoblaringiz uchun bekmirzo aka siz deputatsiz bugun keyingi yillarda tadbirkorlik bo'yicha qanday bir huquqiy asoslar mustahkamlandi tadbirkorlarimizga qanday bir imkoniyatlar yaratildi bu bo'yicha sizni mulohazalaringiz marhamat tadbirkorlik <laughs> sohasi bu yurt tayanchi desak ham bo'ladi chunki mana yaqin oradagi o'zgarishlarn aytadigan bo'lsak avvalambor munosabat o'zgardi e, tadbirkorlik subyektlariga nisbatan masalan avvallari nazorat qiluvchi organlar yoki bo'lmasam mahalliy hokimiyat organlari tomonidan ularga bir qandaydir taziqlar mavjud bo'lganligini bilsak ham biz ko'p holatlarda ularga jiddiy e'tibor bermasdik va mana yaqin yillarda ularni to'liq barham berildi va o'sha hozirgi kunda ularga nisbatan bo'layotgan taziqlarga mansabdor shaxslarga ham yoki bo'lmasa ularga noqonuniy davlat tomonidan aralashuvlarga ham tizimli ravishda soha yaratildiki ularni ham tiyib turish masalasi xususiy mulk daxlsizligi bo'yicha aytishimiz kerak bu bo'yicha sud tartibida ularni mol mulkiga qaratilishi masalan bir xil holatlarda mol mulkiga nisbatan sud tartibida qaratilishi qat'iy belgilandi va qonunlarda o'z aksini topdi aytishimiz mumkin mana yaqindagina tadbirkorlik kodeksini biz oliy majlisda uch o'qishda qabul qildik va senat tomonidan tasdiqladi tadbirkorlik sohasi bo'yicha tarqoq bo'lgan qonunchilikni yagona bitta tadbirkorlik kodeksida ifoda etilishi umuman tadbirkorlik faoliyatini qonuniy amalga oshirish uchun kafolatlar shu bilan birgalikda huquqlarni belgilab beruvchi asosiy qonun bo'lib xizmat qiladi konvertatsiya masalasini yechilishi nah, hatto oddiy bir naqd pulni olishda qiynalib turardi tadbirkorlarimiz bugungi kunda naqd pul muammosi yechilganligini o'zi ham tadbirkorlikni rivojlantirishga asos bo'ladi shu bilan birgalikda aytishimiz kerak tadbirkor qachon o'zini faoliyatini rivojlantiradi qachonki u erkin bo'lsa va kelajakka bo'lgan ishonchi bo'lsa umuman tadbirkorlikni rivojlantirishda investitsion muhitni ham yaxshilash bo'yicha ham bir qator qonun hujjatlari qabul qilindi bojxona rasmiylashtiruvi bo'yicha yoki bo'lmasam soliq tekshiruvlari yoki bo'lmasam soliq ma'murchiligi bo'yicha soddalashtirilgan bir tartiblar ishlab chiqildi rahmat javoblaringiz uchun daraqqit mamlakatimizda ishga solinmagan salohiyat juda ko'p buni ro'yobga chiqarish uchun biznesni yanada qo'llab quvvatlash va uning gullab yashashi uchun sharoit yaratish zarur eng muhimi tadbirkorning muammolarini tinglash va ularni birgalikda hal qilish yo'llarini topish kerak prezidentning tadbirkorlar bilan muloqoti bu borada eng samarali yechimga aylandi prezidentimizning tadbirkorlar bilan ochiq muloqot formatidagi ilk uchrashuvi bilasizki ikki ming yigirma birinchi yil yigirmanchi avgust kuni bo'lib o'tgan tadbirkorlardan o'n besh mingdan ortiq savol va takliflar kelib tushgandi ular yetti yo'nalish bo'yicha tizimlashtirilgan shundan so'ng ushbu muammolarni hal etish bo'yicha prezidentning qator qarorlari qabul qilingan o'sha yig'ilishda shavkat mirziyoyev bunday tadbirni har yili o'tkazish va yigirmanchi avgustni tadbirkorlar kuni deb e'lon qilishni taklif qilgandi muloqot qanday imkoniyat va natijalar bermoqda bugun haqiqatdan siz yuqorida bir qisman to'xtalib o'tdingiz tadbirkorlarimiz bu kunni judayam intiqlik bilan kutishadi to'g'rimi har yili yangi tashabbuslar yangi g'oyalar yangi takliflar bo'layotganligini tadbirkorlarimiz kuzatyapmizda siz bevosita tadbirkorlar bilan ishlaysiz ularni doimo yonidasiz ularni fikrlari bilan qiziqasiz bu borada sizning mulohazalaringiz bu yilgi ochiq muloqot bevosita o'n ikki mingdan ortiq tadbirkorlik subyekti o'zini taklifi o'zini fikr mulohazasi bilan ochiq muloqot bugunga qadar tizimli muammolarni ko'tardi ushbu o'n ikki ming murojaat beshta asosiy yo'nalishga bo'lib tizimlashtirildi va ushbu ochiq muloqot bo'yicha yurtboshimiz tomonidan berilgan yechimlarni ijrosini ta'minlash bo'yicha joriy yilda o'ttizinchi avgustida bir yuz o'ttiz ikkinchi sonli farmon qabul qilindi va ushbu farmon bilan endilikda har bitta rahbar har bitta davlat tashkiloti idorasi <laughs> mas'ul bo'lgan bandlarni ijrosini ta'minlash bevosita idoralarga <laughs> bo'lib berildi endilikda bu masalan belgilangan chora <laughs> tadbirlar <laughs> bo'yicha o'sha kungacha ijrosini ta'minlash emas ya'ni tezroq buni amaliyotga joriy <laughs> qilish masalasi ko'rib chiqildi tadbirkorlar tomonidan masalan biznesni yuritish uchun birinchi nima kerak birinchi unga pul mablag'i kerak ushbu pul mablag'i ya'ni tadbirkorlik subyektlariga shunaqa imtiyoz imkoniyat berilgandiki yuz milliongacha e, garovsiz kredit olish imkoniyati mavjud edi ya'ni shu uch yuz oltinchi sonli qarorga asosan endilikda ushbu belgilangan limit e, tadbirkorlar o'sha e, banklar tomonidan o'zlarini ichki imkoniyatlari va jalb qilingan mablag'lar hisobidan uch yuz milliongacha ko'tarildi ya'ni ular tomonidan o'sha yuz millionni o'ziga chegara sifatida emas uch yuz milliongacha ko'tarilishi bo bundan keyin tadbirkorlarimiz o'sha ishlab chiqarish kengaytirish faoliyatni kengaytirish uchun yuz million emas uch yuz milliongacha garovsiz olishi mumkin ikkinchisi yer maydonini olishda tadbirkorlar juda judayam ko'p qiyinchilikka vujudga keladi qiyinchilik deganimiz qanaqa hozirda uh, auksionga chiqarilgan auksiondan sotib olish qiyin emas lekin u bor pulini agar auksionga tiqadigan bo'lsa ya'ni yer maydonini sotib oladigan bo'lsa uni keyinchalik qurishda yoki mahsulot ishlab chiqarishda unda uh, muammolar paydo bo'lishni boshlagan davlatimiz rahbari ham ushbu masalani yechimini ko'rsatib berdilar ya'ni auksiondan olinayotgan yer maydonlarini keyinchalik bo'lib bo'lib to'lash ya'ni bu 2 yildan 10 yilgacha bo'lgan jarayonda ya'ni o'sha birinchi biz e, tuman shaharlarimiz beshta kategoriyaga bo'lingan shu beshta kategoriyani har biri bo'yicha e, alohida alohida imtiyoz berildi uchinchisi ularni uh, mulkini kafolatlanganligi ya'ni himoyasi davlat tomonidan himoyasi mana ochiq uh, muloqotda ham shu narsa ko'tarildi ya'ni tadbirkorlik subyektlariga nisbatan jinoiy javobgarlikka tortilishda liberallashtirish ya'ni uh, ma'lum bir ma'noda tadbirkorlik subyekti soliq uh, to'lovini vaqtida amalga oshira olmay qolsa uh, bu o'sha jinoyat kodeksida belgilangan me'yorlarimiz bor ushbu me'yorni ikki karragacha ko'tarish ya'ni tadbirkorni javobgarlikka tortish emas unga imkoniyat berish unga ishlash uchun sharoit yaratib berish to'rtinchisi infratuzilma bu eng anai ochiq muloqotdagi tadbirkorlar tomonidan e'tirof etiladigan narsasi ya'ni elektr gaz uchun to'lovlarni e, ikki karra ya'ni limit belgilangan ushbu limitdan agar oshadigan bo'lsa hmm. tadbirkorlarga o'sha e, oshirilgan qismini ikki karra to'lash kerak davlat rahbari tomonidan shunaqa e, tadbirkorlarga imtiyoz berildiki endilikda limitdan yigirma foiz oshsa ham eski o'sha o'zini limitini bahosi undan oshgan qismini bo'lsa o'sha yigirma foiz oshirilgan qismida to'lovni amalga oshiriladi bu biz masalan biznes oambudsman rahbariyati umuman boshqa rahbarlar ham hududga chiqqanda tadbirkorlar tomonidan asosiy e'tirozga sabab bo'lib qolayatudi bu holat bu yechimni davlatimiz rahbari mana tadbirkorga berdilar bu bo'yicha farmonda ya'ni bir yuz o'ttiz ikkinchi sonli farmonda bevosita choralar belgilandi yani va ushbu choralar bo'yicha tegishli tartibda topshiriq berildi yana shunaqa imkoniyat berildiki inkassa qo'yiladi tadbirkorlik subyektlarini hisob raqamlariga inkassa qo'ygandan keyin bilasiz shu inkassa yechilmaguncha boshqa to'lovlarni amalga oshirib bo'lmaydi tadbirkor faoliyatini amalga oshirish uchun unga boya aytganimizdek elektr energiyasi doimiy kerak bo'ladi gaz kerak bo'ladi va hokazo infratuzilma bilan bog'liq masalalarimiz bo'yicha inkassa qo'yilganda ham to'lovni amalga oshirib ishlash imkoniyati berildi bu e, hammasi davlatimiz rahbarini tadbirkorlarga berayotgan imtiyozlari tadbirkorlarga berilayotgan e'tirof deb bilamiz bevosita tadbirkorimizga yuzlanamiz mana shuncha sharoitlar imkoniyatlar yaratilyapti to'g'rimi tadbirkorlarni zimmasiga qanday bugun mas'uliyat bor ular qanday o'zini faoliyatiga mas'uliyat bilan yondashyapti qanday bir natijalarga erishyapti shuncha imkoniyatlar albatta yaratib berilyapti prezidentimiz tomonidan avvalambor imkoniyatdan tashqari har bir tadbirkor ham o'zini mas'ul deb hisoblaydi xalqini oldida prezidentni oldida mamlakatni oldida bugungi kunda har bir tadbirkor mana biza bo'lamizmi ma, har yili qirqta ellikta yuztagacha yangi ishchi o'rin anaqa qilamiz bizaga imkon qilib bergandan keyin bozorlarimiz kengaygandan keyin atrofda milliard milliardli bozorimiz bor imkoniyat bo'lgandan keyin biza yangi investitsion loyihalarni olamiz borini kengaytiramiz yangi loyihalarni qilamiz yangi ishchi o'rin yaratiladi hozir mana qonuniyat soliqchilik shunaqa qilib beryaptiki oldin xohlasa xohlamasa tadbirkor biron bir xato qilishga majbur edida tizim shunaqa bo'lardida mana prezidentimiz hozir shunaqa qilib berdilarki mana sanga sharoit deyaptilar tadbirkor hech qachon qonun buzgisi kelmaydi chunki u shuncha imkoniyati bor badavlat u kechasi bir tinch uxlash kerak bugungi kunda yaxshi to'g'ri ishlash uchun imkoniyat yaratib berdimi bugungi kunda mana oxirgi yillarni qarang to'g'ri qonuniy korxonalar juda ko'payib ketyapti oldinlari qanaqa bo'lardi bir yilni ichida minglab korxonalar ochilib yopilib ketardi ya'ni davomiylik stabil rivojlanish yo'q edi mana bu yil qarang oldingi mana shu to'rt besh yilni qarang bir yil ikki yil uch yil millionlab yuzlab million milliardga oborot qilib korxonalar stabil ishlashni boshlayapti bu nima degani bu degani tadbirkor ertangi kunga ishondi degani bugungi kunda imkoniyati bor bizani niyatimiz nima yangi ish joylarni yaratamiz xodimlarimizga biza imkon qadar har yili oyliklarini oshirib boramiz bar ya'ni ularni uh, moliyaviy imkonini ko'paytirishga biz harakat qilyapmiz ko'paytiryapmiz ham ularni farovonligini oshirishga uh, ularga turli xil imtiyozlar qilib berishga biza ham albatta tadbirkorlar o'zini tomonidan shuncha qilinayotgan yaxshi imkoniyatga biza bor kuchimizni sarflab mana shu xalqimizni farovonligida xursandligida ko'rsatamiz <laughs> rahmat javoblaringiz uchun endi tadbirkorlik haqida juda ko'p gapirishimiz mumkin to'g'rimi qilinayotgan ishlar oldindagi rejalar tadbirkorlarimiz zimmasidagi mas'uliyat haqida juda ko'p to'xtalish mumkin endi siz mutaxassis sifatida sizga bir savol bermoqchi edim bugun mamlakatimizda yaratilayotgan imkoniyat sharoitlardan foydalanib qaysi yo'nalishlar rivoj topyapti qaysi yo'nalishlar o'zini ko'rsata oldi tadbirkorlik bo'yicha va biz qaysi sohalarga yana ko'proq e'tibor qaratishimiz kerak endi mana aeroport o'tkib o'tkib borsa viloyatlarga borsa hamma joyda turistlar ko'payib ketyapti ya'ni o'zbekistonga turizm sohasi o'zi bitta zo'r yo'nalish u juda bir ko'pchilikni boqsa bo'ladigan chunki ko'p mamlakatlar umuman xizmat sohasi asosiy bir manbalardan hisoblanadi ko'p rivojlangan mamlakatlar va bu yil mana ma shu sohaga juda bir boshqacha alohida e'tibor qaratildi chunki ko'ryapmiz kunda hamma hammayoq chet elliklar turistlar qo'shni mamlakat uzoq mamlakatlar bo'ladimi bularga sharoit yaratib berish kerak bularga ishlaydigan oziq ovqat sohasi masalan mehmonxonalar sohasi bo'ladimi umuman mana shu yo'nalishga katta e'tibor beriladi deb o'ylayman o'zbekistonda bugungi kunda o'sha yangi brendlar bor o'zimizni brendlar bor nafaqat o'zbekistonda biz chet elga borsak o'zimizni misol uchun oziq ovqat yo'nalishida ham restoran bo'ladimi kafe bo'ladimi boshqa do'konlarni ko'rib xursand bo'lib ketyapmiz atmoqsizki de? demak turizm sohasi ancha rivojlandi turizm sohasi rivojlandi yana qaysi sohalarni masalan bir sanab olasiz ayrimlarini bir, bir to'xtalib o'tsangiz mikro moliyalarni aytdim mm -hmm. mikro moliya yo'nalishida ko'p tadbirkorlarga berilyapti nafaqat mikro moliyani olish va uni tashkillashtirish undan foydalanib bu ham bir biznes yo'nalishida u yerga katta bir sohaga e'tibor berilyapti qishloq xo'jalik sohasi jua katta misol uchun bu yerda imkoniyatlar bilasiz qancha qancha mahsulotlarimiz eksport qilinadi farmatsevtika bo'lganligi uchun shu sohaga biz yopishamiz bu sohada ham hali ko'p qilinmagan ishlar bor bizani maqsadimiz mana chetdan kelayotgan qimmat mana dorilar bor nima bor o'zimizni mahalliy ishlab chiqarishimizni yanada ham kengaytirish yanada ham ko'proq bozorlarga chiqish qimmat dorilarni o'zimizda ishlab chiqarib shu xalqimizga e, kerakli o'sha iste'molchilarga e, yaxshi hamyonbop narxda o'sha jahon standart asosida yetkazib berish niyatimiz bor demak o'zingizni yo'nalish bo'yicha yana bir faoliyatni takomillashtirish yo'nalishlari belgilab olingan va oldinda katta vazifalar bor tadbirkorlik biz yuqorida aytdik iqtisodiyot tayanchi tadbirkorlik tadbirkor bo'lish uchun avvalo bu ilm degani to'g'rimi ilm bilan yondashish kerak albatta tavakkalchilik tadbirkorlikda ketmaydi u uchun mutaxassis bo'lish kerak o'zini sohasini mukammal egallagan o'sha ishlab chiqarishni har tomonlama tushunadigan kerak bo'lsa o'zini tadbirkorlik sohasi bo'yicha bir yetuk bir mutaxassis bo'lsagina tadbirkorlik bir natijaga erisha oladi yaqinda mana o'zimizni jamoatchilik kengashida ham shu masala ko'tarildi bugungi kunda mana hamma tadbirkorlik yo'nalishi masalan bizaniki bo'ladii to'qimachilik bo'ladimi biza bugun ko'plab yirik korxonalar maktab bitiruvchi o'quvchilari bo'ladimi ya'ni ertaga u bir ikki yil qoldi maktab bitirishga ertaga qaysi yo'nalishga boradi qaysi sohaga boraman deyapti biza kerak bo'lsa maktablar bilan kollejlar bilan birgalikda aytyapmiz kellaring korxonalarga ko'rsatamiz ekskursiya qilamiz mana mana bu misol uchun qadoqlovchi e, bu injener buni oyligi shuncha bu mexanik bu misol uchun payvonlovchi bu misol uchun e, elektrik bugungi kunda korxona sanoat rivojlangandan keyin bunaqangi soha egalariga talab ko'payib ketyapti ya'ni ular kelib ko'rib tanlab keyin o'sha şey yo'nalishda o'qib o'zimizda yaxshi mutaxassis bo'lib o'ziga yetadigan oilasini boqadigan oyliklarini olib mazza qilib ishlab yurishi mumkin bugungi kunda manimcha chet elga borib u yerga bu yerga borib o'zini qiynab ishlash ham zarurati qolmaydi o'zimizni shu yerni o'zida mutaxassislar yetishmayapti biza doim ochiqmiz marhamat mana hozir kollejlar bilan bor hatto qozog'iston qirg'iziston oliy o'quv yurtlaridan stajirovkaga kelishadi deb bu yo'nalishda ham tadbirkorlarimiz ish olib boryapti bugun tadbirkorlarga juda ko'p imtiyozlar berilyapti yuqorida aytdik ayniqsa soliq imtiyozlari deysizmi eksportda deysizmi to'g'rimi ishlab chiqarishda dey deymizmi yoki mana sherzod aytib o'tdilar yer masalasidami to'g'rimi bir qonuniy asoslar huquqiy asoslardan qanday bir ularga yaratilyapti mana siz yuqorida kodeks haqida gapirdingiz to'g'rimi bu bo'yicha mulohazalaringiz marhamat tadbirkorlik sohasi bo'yicha mana yaqinda bo'lgan uchrashuvda ham aytildiki so'rovlarga qaraganda o'ttiz sakkiz foiz bugungiknda tadbirkorlik subyektlari islom moliya tizimi orqali o'zini kapitalini ko'paytirish va umuman aylanma mablag'ini to'ldirish bo'yicha qiziqishlarini bildirib o'tgan shu o'rinda mana prezidentimiz aytdiki bundan buyog'iga islom moliyasiga doir qonun ishlab chiqish bugungi kunda tadbirkorlarimizning ko'pchiligi kutayotgan qonunlardan bittasi bu bo'yicha ishlar boshlangan mana tadbirkorlik bo'yicha bugungi kundagi tadbirkorlik faoliyatiga oid qonunlarni bitta qonunda birlashtirilgan masalan tadbirkorlik kodeksida ham tadbirkorni birinchi o'rinda faoliyatini kafolatlari ikkinchi o'rinda uni huquqlari umuman majburiyatlari ham bevosita kiritib o'tildi bu o'z o'rnida ertaga uni faoliyatiga aralashishga to'sqinlik qiladigan normalar bilan boyitildi umuman bugungi kunda tadbirkorlik subyektlarini faoliyatini qonuniy tartibga solish bo'yicha qonunchilik normalari masalan deylik shaharsozlik to'g'risidagi kodeks qabul qilinganligi yangi tahrirda yer bugungi kunda xususiy mulk sifatida e'tirof etilayotganligini o'zi ham ertangi tadbirkorlikni rivojlanishiga katta zamin yaratadi negaki xususiy mulk sifatida yerni e'tirof etilayotganligi ularni ertangi kunda o'zimni mulkim degan bir ishonch bilan harakatlanishi ertaga uni hech kim tortib olib qo'ymasligi umuman bugungi kunda o'sha normalarni kiritilishining o'zi ham tadbirkorlarga bir katta ishonch beradi aytishimiz kerak bugungi kunda mana tumanlarda a, hokim yordamchilarini ham faoliyati yo'lga qo'yilganligi amaldagi tadbirkorlar emas bevosita aholining keng qatlamidan tadbirkorliklar tadbirkorlarni shakllantirish vazifasini qo'yilganligi va bugungi kunda o'zini natijasini berayotganligi ham quvonarli masalan dehqon xo'jaligi sifatida yoki bo'lmasam aholiga tomorqa xo'jaligi sifatida yerni ajratil ajratganimizni o'zi ham ularni bevosita tadbirkorlikka kirib kelishiga asos bo'ladi deb o'ylayman rahmat javoblaringiz uchun sherzod sizga o'zlanmoqchi edim endi tadbirkorlar bilan muloqotgacha bo'lgan tayyorgarlik jarayoni qanday kechdi bilamizki o'n beshinchi iyundan boshlab muloqotga qadar o'sha tadbirkorlarni takliflari qabul qilina boshlanganligidan xabarimiz bor <laughs> to'g'rimi yoki ochiq muloqot doirasida o'n bir mingga yaqin shu murojaat kelib tushganligi mana shu murojaatlar haqida bir bizga batafsil to'xtalib o'tsangiz qaysi yo'nalishlar bo'yicha qaysi sohalarni yanada rivojlantirish bo'yicha bir murojaatlar kelib tushdi mana shu muloqotga qadar tadbirkorlar bilan ochiq muloqotni tashkil qilish bo'yicha prezidentimizni alohida nazoratdaligi ushbu kunni tashkil etish bo'yicha alohida normativ hujjat qabul qilindi ya'ni joriy yilning may oyida va ushbu qaror bilan har bitta idoraga shtab tashkil etildi shtab bosh vaziri o'rinbosarlari savdo sanoat palatasi va biznes ombudsman ishtirokida shtab tashkil etildi shtab yigirma to'rtu yetti rejimida ishlash joriy etildi hamda tadbirkorlik subyektlaridan boya aytganimizdek tizimli muammolar va ularni individual xarakterdagi muammolarni yig'ishni boshlandi shtab o'z ishini ochiq muloqot o'tgunga qadar amalga oshirdi lekin bu to'xtagani yo'q bizga shunaqa o'tgan yilgi ochiq muloqotdan keyin shunaqa topshiriq qo'yilgandiki bu shtab faqat ochiq muloqotgacha ishlashi kerak emas bu sha yil davomida shakllanishi kerak ya'ni kimdir ko'rib turib bevosita fikri uyg'onadi yoki bo'lmasam ko'rib turib ilhomlanadi qaysidir sohani rivojlantirish kerak bo'ladi taklifni bildiradigan joy yo'qolib qolishi kerak emas bu e, yil davomida shakllanishi kerak degan topshiriqni qo'yganlar va shuni natijasida e, ish tashkil etilgan e, bu bo'yicha bu o'sha butun hamma viloyatlarda shtab tashkillashtirildi hamda ularni bevosita tadbirkorlari murojaatlari e, nazoratga olib borildi bu o'sha biznes go portali bor biznes go portali tashkil etilgan e, biznes go portali ochiq muloqot bo'lgunga qadar shtab işte, tashkil etilgunga qadar sakkiz mingta tadbirkorlik subyektlaridan murojaatlar kelib tushgan e, o'sha ochiq muloqotda ko'tarilgan asosiy vazifalar o'sha nimaga qaratilishi kerak qaysi sohani rivojlantirishimiz kerak degan tadbirkorlar bevosita o'zlarini takliflari shunga asosan taklif shakllantirildi va rahbar tomonidan bevosita tadbirkorlarni tizimli muammolarga takliflar shakllantirildi bu boya aytib o'tdingiz eksport sohasida ham tadbirkorlarimiz to'xtab qolgani yo'q muammo bo'lib kelayotgan masalalar boredi masalan bular ham bilishi mumkin o'sha masalani mahsulotni eksport qilgandan keyin mahsulot eksportdan keyin qo'shimcha qiymat solig'i qaytarib beriladi qo'shimcha qiymat solig'ini qaytarib berish uchun bojxonadan bularni tovarlari chiqib ketganligi to'g'risidagi hujjatni qog'oz variantda soliq organlariga olib kelib berish tartibi bor bu tartib joriy etilgan hamda onlayn ishlaydigan <imitation> tizimlarimiz ham bor edi lekin qaysidir qarorda shu qolib ketganligi sababli tadbirkorlarni faoliyatida muammolar vujudga kelishni boshladi muammo qanaqa boradi yuk o'zbekiston chegarasi chiqib ketganligini tasdiqlovchi shtamplar yoki hujjatni olib soliq organiga qaytarib olib kelib bergandan keyin uni qo'shimcha qiymat solig'ini qaytarish vazifasi yoki bo'lmasa asbob uskunani olib kelib berishda masalan bir yuz sakson kunlik muddat bor ya'ni shartnoma tuzgandan keyin to'lovni amalga oshiradi lekin u asbob uskunani ishlab chiqishga o'zbekistonga olib kelishga bir yuz sakson kun kamlik qiladi ya'ni yillar talab etiladi bir yuz sakson kundan o'tgandan keyin muddati o'tgan debitor qarzdorlik sifatida olib tadbirkorni bevosita o'sha faoliyat yuritishda qiyinchiliklar vujudga kelayotgandi bu eksportyorlar tomonidan ko'tarilgan asosan takliflar ya'ni eksportyor va tovar ishlab chiqaruvchi korxonalarimiz mana hozir bularda bevosita shu muammolar vujudga kelgan shuni natijasida shakllangan takliflar va shuni yechimi sifatida davlat rahbari o'sha bir yuz sakson kundan keyin oshgan taqdirda ham shartnomani amal qilish muddatiga qarab muddati o'tgan debitor qarzdorlik vujudga kelishi yoki bo'lmasam boyagi talab qilinayotgan hujjatni qog'oz variantda emas real vaqt rejimida kuzatib borish va O'zbekistondan chiqib ketganligi to'g'risida bojxona organlari tomonidan qr kod orqali tasdiqlanganda srazi soliq organlarida ham birdaniga soliq organlarida ham shu ma'lumot kelib tushganligini -oh. tasdiqlash hamda tadbirkorga o'sha qiymat şey, qo'shimcha qiymat solig'ini qaytarish vazifasi bevosita imkoniyati berildi bu muddatni qisqartirishga ya'ni tadbirkor borib o'sha qaysidir organni eshigini tagida turish yoki bo'lmasam uni muhri ko'rinmay qoldimi ovoragarchilikni oldini olyapman bitta tashkilotdan oladik yig'ib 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 uni olib tizimlab ikkinchi tashkilotga olib borib haqiqatdan eksport qilganimizni yana isbotlab bu qilguncha juda ko'p vaqt ketardi mana hozir chiqib ketdimi tizimda bormi elektron o'sha bo'ldi shuni o'zi sanga kifoya deyaptilar olginda qaragin deyaptilar juda jud yai alohida ko'tarilgan yana bir masala bor <laughs> bu umumiy ovqatlanish shaxobchalaridagi ko'tarilayotgan muammolar ya'ni umumiy ovqatlanish shaxobchalarida bilasiz bu mavsumiy deyiladi mavsumiy ko'chada masalan o'zini faoliyatini amalga oshirib borish bu oldin ruxsat yo'q edi bunga ya'ni o'sha şey, buni oldidagi joyi ham buni e, hududi hisoblanadi bu obodonlashtiradi bu tozalaydi lekin shunga o'zini masalan stol yoki bo'lmasam soyabon qo'yib shu yerga sharoit yaratish imkoniyati yo'q edi ya'ni qo'ysa bu e, noqonuniy qurilma deb topilardi uni jazolash kerak edi buni oldirish kerak edi endilikda nima bo'ldiki davlatimiz rahbari umumiy ovqatlanish shaxobchalarida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlariga ham shunaqa imkoniyat berdilar o'sha mavsumiy u ham hamma xohlagan joyiga qo'yib tashlamaydi kelishilgan tartibda o'zini hududini oldida bevosita tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish ikkinchi umumiy muammosi bu qishloq xo'jaligi mahsulotlarini bilasiz bizda tadbirkorlik subyektlarimiz naqd pulga savdo qiladi qishloq xo'jaligi mahsulotini olib kiradi lekin uni uh, kirimi bilan bog'liq muammolarimiz bor edi shuni natijasida tadbirkorlik subyektlari juda judayam ko'p qiynalardi uni ham muammosini yechib berdilar ya'ni qishloq xo'jaligi mahsulotini yetishtirishdagi uh, hujjatni tasdiqlovchi ya'ni man yetishtirsam man yetishtirganlarim to'g'risidagi hujjatni taqdim qilish uh, majburiyati olib tashlandi uchinchi asosiy jihati bu faoliyat ko'rsatuvchi shaxslarga pul mablag'larini to'lash keshbek usuli joriy etildi ya'ni faoliyat ko'rsatyapti umumay ovqatlanish shaxobchasida ofitsiant deymiz biz o'sha xizmat ko'rsatuvchi personal bunga kunlik kerak bo'lsa hisob kitobni amalga oshirish ya'ni kunlik mehnat shartnomasi tuzilishgacha ruxsat berildi va buni qanday amalga oshirilishi kerakligi tizimi ham bevosita shu ochiq muloqotda tushuntirib berildi shu masalada o'zini faoliyatini legallashtirolayaptida <gülme> endi butun dunyoda bor qilingan bizada qilinmayatgudi shu tiliq suv bo'lib shuni ham hal qilib berdilar mana bu kafelarni binoni oldida o'tirib chiroyli daraxtlarni gullarni qilib butun dunyo parij nyu york vashington butun dunyoda chet elliklar olib oldingizda o'tirib yuradi bu bugungi kundagi dunyodagi rivojlangan mamlakatlar bizada ham shu kabi turistlar kelgandan keyin shunaqa chiroyli joylar qilib qo'yib bir yozda salqinda daraxt tagida bitta qahvani eshigini tagida ichib o'tirish bu shuni ham mana qulayligini qilib berildi bu ham juda bir <laughs> olqishlab bir xursandlik bilan tadbirkorlar tomonidan anaqa qilib mana bu imkoniyatlar sharoitlar albatta ikoniyat bizni quvontirdi mana shu eksportni ham aytyapman eksportni borib olib qulguncha shunga ham qulaylik qilib berdi bo'ldi chiqib ketdimi tamojna deklaratsiyasi elektron bormi maa kitobkorlar bo'ldi sizlarga kifoya boringlarda tadbirkorni ovora qilmanglarda o'tirgan joylar o'sha bazani olib birpas mehnat qilib tiklab qaranglarda tadbirkor ishini bajartirib beringlar deb bu raqamlashtirish hayotimizga kirib kelayotgani va raqamlashtirish <laughs> har bir sohaga <sahayı> bugun kirib <laughs> kelyapti nafaqat tadbirkorlik boshqa boshqa yo'nalishlar sohalarda ham biz e, raqamlashtirishni hayotimizda biz qulayligini sezyapmiz to'g'rimi raqamlashtirishni <laughs> shaffofligini sezyapmiz e, har bir o'sha tezkor o'sha to'lovlar deymizmi boshqa sohalar deymizmi yoki bir hujjatlar almashinuvida o'zini e, bir tezkorligini qulayligini bizga bir katta yordamini bugun hayotda his qilyapmiz endi bu ochiq muloqot doirasida o'n bir mingta murojaat kelib tushgani ham bu o'sha tadbirkorlarimizni qiziqishidan bir alohida tayyorgarlik ko'rganidan to'g'rimi ular mana shu muloqotni e, kutib yashayotganligidan to'g'rimi bu dalolatdir va albatta bu masalalarga hammasiga ge, yechim topildi bu tadbirkorlarimizni o'ylantirayotgan masalalarga albatta ko'mak ko'rsatilyapti bu ularni daromadini oshirishga ishlab chiqarishni yanada rivojlantirishiga to'g'rimi yangi ish o'rinlari paydo bo'lishiga farovonlikni ta'minlashga albatta o'zini hissasini qo'shadi bizai maqsadimiz o'sha har bitta tadbirkor o'sha har yili ochiladigan o'ttizta qirqta ellikta bitta bo'ladimi ikkita bo'ladimi shu xodimini yaxshi ishlatib unga yaxshi oylik berib mana bu kambag'allik chizig'i bor bu bor yildan yilga bizani ham maqsadi o'sha kambag'allik chizig'ini pasaytirish insonlarni xalqqi yaxshi to'q yashashiga o'zini ehtiyoji talablarini qondira oladigan ish haqqi berishga harakat qilinyapti hurmatli ekspertlar shu o'rinda prezidentimiz tomonidan ushbu muloqot davomida ilgari surilgan beshta yo'nalishdagi muhim tashabbuslarga ham bir to'xtalib o'tsak kelib tushgan murojaatlarni beshta asosiy yo'nalishga tizimlashtirib berdilar bu birinchisi moliyaviy resurslar bilan bog'liq muammolar ya'ni o'sha tadbirkorlik subyektlaridan kelib tushgan murojaatlarda moliyaviy resurslar bilan bog'liq ya'ni kreditlash boya aytib o'tdilar o'sha islom moliya institutlarini kreditlash keyin faktoring usulini joriy etilishi va hokazo ikkinchisi bu tadbirkorlik subyektlariga beriladigan o'sha kommunikatsiya bilan bog'liq muammolar ya'ni boya yuqorida aytib o'tganimizdek elektr energiya gaz suv bilan bog'liq muammolar ya'ni ularda ortiqcha to'lovlarni ikki karra to'lanishini kamaytirib berilishi uchinchi masalamiz tadbirkorlik subyektlariga yer maydonlari berilishidagi murojaatlar tizimlashtirilishi bu o'sha tadbirkorlik subyektlaridan yerni bo'lib berilishi ya'ni sotib olinadigan yerdi hamma kapitalini yerni sotib olishga emas uni kerak bo'lsa bo'lib bo'lib berilishi undan tashqari kompensatsiya to'lanishida hozirda endi amalda shunaqa joriy qilinyapti kompensatsiya yuz foiz to'langandan keyin mulk tegasi rozi bo'lgandan keyin yer maydonini o'sha boshqa maqsadda foydalanish uchun berish masalasi keyingi yo'nalishimiz bu uning huquqiy himoyasi ya'ni e, nazorat organlari tomonidan shunaqa e, tizim borki inson hayoti va sog'lig'ini yuqori xavfi mavjud bo'lgandagina hozir shu xavfni vujudga kelish bo'yicha alohida reestr qilinadi ushbu reyestrga kiritilgan masalalar bo'yicha tadbirkorlik subyektlarini faoliyatlarini to'xtatib qo'yish kriteriyasi belgilanyapti ushbu reyestrda bo'lmagan har qanday holatda e, birinchi rahbarik darajasigacha jazolanishi davlatimiz rahbari tomonidan alohida to'xtalib o'tdilar va tadbirkorni faoliyatini faqat sud tartibida to'xtatish masalasi ya'ni tadbirkor ham o'zini fikrini borib aytsin faqat nazorat organini qaysidir shu uh, inspektorni xulosasiga emas bu tadbirkorni ham fikrini olish nuqtai nazaridan murojaatlar yo'nalishga bo'lindi hamda ularni yechimlari bo'yicha bevosita takliflar berib o'tildi kredit olgan tadbirkor <coughs> garovga qo'ygan paytda agar u kredit to'layolmay qoladigan bo'lsa garov miqdori kreditni to'lanmagan hajmini o'n besh foizdan ko'p bo'ladigan bo'lsa bevosita garovga qaratmaslik va bank tomonidan boshqa bir manbalar hisobidan kredit to'lash choralarni ko'rish masalasi ham kiritib o'tildi umuman bundan buyog'iga endi yer auksion orqali sotilganda bevosita tadbirkorlik subyektlarini buzilishi mumkin bo'lgan binolarni kompensatsiyasi uchun qo'llanish degan bir normaam kiritib o'tildi yana bitta narsani aytishimiz kerak sanapid nazorat qiluvchi organlar sanapid qo'mita yoki bo'lmasam standartlashtirish kabi bir qancha organlarni bir birini takrorlovchi funksiyalarini yo'qotish masalasi deyem, <laughs> ham aytib o'tildi endi kreditni nafaqat olish uni qaytarishda ham demak tadbirkorlarimizni o'sha huquqlari himoya qilinyapti ularga bir imtiyozlar yaratib berilyapti korporativ xaridlarda ishlab chiqarish uchun olinadigan mahsulotga ham narx ustuvorligi bekor qilinyapti bundan buyon hech kimda alohida huquq bo'lmasligi hamma iqtisodiyotda teng huquqlar asosida ishlashi e, belgilab o'tilayotganligi aynan tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishning eng asosiy omillaridan biri bo'ladi deb o'ylayman men alohida bir yo'nalish sifatida bu jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish masalasi ham ushbu ochiq muloqotda ko'rib chiqilgan e, yo'nalishlardan biri ya'ni o'zimizni tadbirkorlik subyektlarini raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarish va ushbu kirishilayotgan raqobatda e, ular bilan bevosita bellashishi va ularni faoliyatiga bu qiyinchilik e, olib kelmaslik nuqtai nazaridan ikki ming yigirma oltinchi yilgacha shu jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish hamda ularda berilayotgan ular tadbirkorlik subyektlarini o'zimizni tadbirkorlik subyektlarini milliy manfaatlarini ko'zlash bo'yicha ham alohida topshiriqlar berib o'tildi hurmatli ekspertlar bugungi tashrifingiz va bizga bergan ma'lumotlaringiz uchun sizga rahmat o'ylaymizki keyingi muloqotlarimizda ham biz tadbirkorlik faoliyati tadbirkorlik uchun yaratilayotgan imtiyozlar va ularning faoliyati bilan bog'liq ko'plab masalalar haqida mulohaza yuritamiz degan umiddamiz nisbatan qisqa vaqt ichida ochiq muloqot o'z samaradorligini isbotladi tadbirkorlar o'zlari uchun eng muhim savollarga javob olish imkoniyatiga ega bo'lishdi yana bir o'ziga xos jihat ochiq muloqot mamlakatimiz ishbilarmon doiralarining huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish imkonini beradigan doimiy mexanizmga aylandi zero muloqot davomida ko'tarilgan masalalar tezkorlik bilan hal etiladi natijada tadbirkor o'z faoliyatini dadil davom ettirishda davlat organlari bilan doimiy muloqotda bo'ladi bu esa o'z navbatida mamlakatimiz rivoj uchun hissa qo'shadi chunki biznes iqtisod rivojlanishining drayveri hisoblanadi tadbirkorlar esa biznesni oldinga undaydigan kuchdir bu bugungi tok shouimizda o'rin olgan fikrlar xulosalar va mulohazalar edi e'tiboringiz uchun tashakkur xayr salomat bo'ling